4-iyun kuni kirib kelgan mollarimiz. Xohlovchilar bo'lsa, bugunni o'zidan sotiladi. Ularni charchab kelganini inobatga olib, narxi ozgina odatdagidan boshqacha bo'ladi. Narxlari 70 ming so'm живой вес. Bugunni o'ziga o'lchab olaman deganlar uchun 70 ming so'm живой вес. Agar bir haftadan keyin o'lchab bersak, 65 mingdan o'lchab beramiz. Limuzin, Mickey Mouse, Simmental, Greenford tozalar, zo'rlaridan bor. Manzilimiz Buxoro viloyati, G'ijduvon tumaniga. Xo'p, bundan oldingi 1-iyun kuni kirib kelgan mollarimiz 65 ming so'mdan, mana 3 kun bo'lgan kirib kelganiga 65 ming so'mdan. Mana Simmentallari bor, Greenfordlari bor, bitta angusi bor ichida. G'unojillari bor. G'unojillar 65 ming so'm живой вес, Simmental, bo'g'iz. G'unojillarni ham история ko'rsam, история kirib ko'raverasizlar. Yana Telegram kanalimizga kirsalaringiz, bu Instagramga yo'q videolarni qo'yib boramiz.